Bitta qo'yni ko'rsatyapti, bir odam bir ariqqa tushib qolgan qo'yni olib chiqarib yuborsa, haligi qo'y sakrab yana borib o'sha ariqqa tushib qolyapti. Qo'yda, qo'y kalla deyiladi. Ba'zi odamlar ham shunaqa. Fosiq fojir odamlar kelgan musibatdan o'ziga tegishli xulosa chiqarmaydi. Demak, bunday bo'ldi. Axir bu menga bir tanbih bo'ldi, dars bo'ldi. Endi unday qilmasligim kerak. O'zimni isloh qilishim kerak. Bo'lmasam yana Robbim o'sha holatga tushirib qo'yadi-ku deb o'ziga tegishli xulosa chiqarmaydi. Buxoriy Adab mufrad kitobida keltirib Abdurrahmon Saiddan otasidan u kishi aytadilar, men Salmon radhiyallohu anhu bilan birga edim. Kinda degan shaharda bir kasallik ko'rgani bordilar. Uni oldiga kirgandan keyin xursand bo'lavering dedilar. Mo'minning kasalligini Alloh unga kafforat qiladi. Ya'ni o'tgan gunohlariga. Va musta'tab qiladi. Musta'tab degani kelajagiga isloh. Kelajagiga uni tanbih. Yana bir ma'nosi musta'tabni rozilik. Ya'ni Alloh unga rozilik qiladi. Alloh rozi bo'ladi undan, o'sha kasalligidan. Gunohlariga kafforat bo'lgandan keyin. Maqsad kasallik inson o'tmishiga kafforat, kelajagini isloh qiladi. Shuning uchun xursand bo'lavering, deyapti. Bu mo'minga. Ammo fojirning kasalligichi? Fojirning kasalligi u fojir bir tuyadek. Ahli uni bog'lab qo'ygan, keyin qo'yib yuborishgan, u bilmaydi nega bog'lashdi-yu, nega qo'yib yuborishdi. Nauzubillah, mana fosiq fojir odam mana shunday bo'ladi. Kasalligida yotadi-da, endi uni tuzalgandan keyin isloh bo'ladi desang, yo'q, yana turib o'sha eski hayotidagi harom harishini boshlaydi. Hozir egasi uni nimaga bog'ladi? Haligi tuyani masalan ba'zan sakrasa bog'lab qo'yasiz-ku bir tanobini tortish uchun. Keyin o'shandan keyin bosib qolar deb o'ylaysiz-da ezilib. Qo'yib yuborsang yana sakrashni boshlasa. Tuyada bu. Mana bitta qo'yni ko'rsatyapti, bir odam bir ariqqa tushib qolgan qo'yni olib chiqarib yuborsa, haligi qo'y sakrab yana borib o'sha ariqqa tushib qolyapti. Qo'yda, qo'y kalla deyiladi. Ba'zi odamlar ham shunaqa. Fosiq fojir odamlar kelgan musibatdan o'ziga tegishli xulosa chiqarmaydi. Demak, bunday bo'ldi. Axir bu menga bir tanbih bo'ldi, dars bo'ldi. Endi unday qilmasligim kerak. O'zimni isloh qilishim kerak. Bo'lmasam yana Robbim o'sha holatga tushirib qo'yadi-ku deb o'ziga tegishli xulosa chiqarmaydi. Mana koronavirus paytida qarang. Odamlar nimalarda vormadi? Voy, o'laman, Robbim tavba qildim, kechir meni, endi boshqa hayot boshlayman. Men qattiq pushaymonman, o'larkanman deb yig'lab, siqtab, tuzalgandan qarasang yana o'sha eski hammom, eski tos. Ana shu tuya deyiladi-da, egasi nega uni bog'ladi-yu, nega qo'yib yubordi, tushunmaydi. Fojirlik kasali shunaqa bo'ladi. Mo'min o'tmishiga kafforat, kelajagiga tanbih bo'ladi, deydi-ku kasalligi.